Assalomu alaykum, hurmatli hamkasablar. Navbatdagi ma'ruzamiz qildoq kekirdak klinika anatomiyasi, fiziologiyasi va uni tekshirish usullari. Quyidagi asos savollarga to'xtalib o'tamiz. Qildoq tog'aylari, bog'lamlari, qildoq mushaklari, qildoqni qon va asab tomirlari bilan ta'minlanishi, qildoq vazifalari, ya'ni nafas olish, himoya qilish va ovoz hosil qilish. Qildoqni tekshirish usullari, kekirdak anatomiyasi va fiziologiyasi. Qildoq kovak organ nafas olish yo'llarining boshlang'ich qismi bo'lib, yuqoridan xalqum va pastdan kekirdak bilan chegaralangan. Qildoq proyeksiyasi kattalarda 5-6, bolalarda 3-4, keksalarda 6-7 bo'yin umurtqalari sohasiga to'g'ri keladi. Qildoq skeleti asosan tog'aylardan tashkil qilinadi. Tog'aylar o'zaro bog'lamlar va bug'unlar bilan bog'langan. Qalqonsimon tog'ay. Qalqonsimon tog'ayning yuqori qismida qalqonsimon o'yiqchasi aniqlanadi. Qalqonsimon tog'ay plastinkalari orqa qismida yuqori va pastga yo'naltirilgan o'simtalar aniqlanadi. Yuqori, pastki shoxchalar qalqonsimon tog'ayning plastinkalari hosil qilgan ichki burchakda ovoz boylamlari kelib berkiladi. Qildoqning tog'aylari oldindan va orqadan ko'rinishi. Birinchi tasvirda qalqonsimon tog'ay, uzuksimon tog'ay, qildoq ustki qopqog'i. Ikkinchi tasvirda cho'mutsimon tog'ay, traxean yarim oysimon tog'ayi va til osti suyagi. Qildoqning bog'lamlari va ichki mushaklari oldindan orqada, A oldinda, B orqa mushaklarining tasviri ko'rsatilgan. Bog'lamlar: lateral qalqonsimon til osti bog'lami, uzuk qalqonsimon, uzuk traxeal, cho'mutsimon qildoq usti burmasi. Mushaklari: qiyshiq cho'mutsimon, cho'mutsimon qildoq usti, cho'mutsimon ko'ndalang, orqa uzuk cho'mutsimon mushak. Qildoq vazifalari bo'yicha ichki mushaklar quyidagi guruhlarga bo'linadi. Ovoz yorug'ini toraytiruvchi mushaklar: lateral uzuk cho'mutsimon mushak, ko'ndalang cho'mutsimon mushak, qiyshiq cho'mutsimon mushak. Ovoz yorug'ini kengaytiruvchi mushaklar: orqa uzuk cho'mutsimon mushak. Ovoz burmalarini toraytiruvchi mushaklar: qalqonsimon cho'mutsimon mushak, uzuk qalqonsimon mushak. Qildoq ustki qopqog'ini holatini o'zgartiruvchi cho'mutsimon qildoq ustki mushagi, qalqonsimon qildoq ustki mushagi. Qildoqning tashqi va ichki mushaklari: ko'krak til osti, engak til osti, shilo til osti, ikki qorinchali, ko'krak qalqonsimon, qalqonsimon til osti, ko'krak umrov so'rg'uchsimon, uzuk qalqonsimon, kurak til osti, qiyshiq cho'mutsimon, cho'mutsimon qildoq usti, ko'ndalang cho'mutsimon, orqa uzuk cho'mutsimon, uzuk qalqonsimon mushaklardan iborat. Qildoqni frontal kesmasi: vestibular qismi, ovoz yorug'i, ovoz osti sohasi. Qildoqning refleksogen sohalari: qildoq ustki qopqog'ining qildoq yuzasi, cho'mutsimon qildoq ustki burmalarining chakka qismlari, cho'mutsimon tog'aylarining oldingi yuzasi, cho'mutsimon tog'ay orasidagi soha, ovoz osti sohasi. Qildoqning vazifalari: nafas olish, ovoz hosil qilish, himoya qilish vazifalarini bajaradi. Qildoqning nafas olish vazifasi: qildoqning pastki qismlariga kekirdak, bronx va o'pkadaga o'tkazish vazifasini bajaradi. Ovoz yorug'i nafas olishda reflektor tarzda kengayadi. Qildoq shilliq qavati ustki nerv tolalarining qo'zg'alishi natijasida impulslar yuqori qildoq nervini afferent tollari orqali 4-chi qorincha tubidagi nafas markaziga yetkaziladi. U yerda
efferent nerv tolları orqali impulslar ovoz yorug'ini kengaytiruvchi mushaklarga yuboriladi. Bunday ta'sirot natijasida nafas olish jarayonida ishtirok etadigan boshqa mushaklar, qovurg'alararo diafragma mushaklari ham qo'zg'aladi. Tiqildoqning himoya vazifasi. Tiqildoq shilliq qavatida 3 ta refleksogenda sohalarining joylashishi bilan bog'liq. Vestibular qismida ovoz burmalarida va ovoz osti sohasida. Bu sohalarning shilliq qavati ta'sirlanganda ovoz yorug'i spazmi kuzatiladi. Shuningdek, tiqildoqning himoya vazifasi reflektor yo'l bilan ham namoyon bo'ladi. Yutinish vaqtida tiqildoq kirish qismida nafas va ovqat hazm qilish yo'llari ajraladi. Tiqildoqning ovoz hosil qilish vazifasi. Ovoz hosil bo'layotganda ovoz yorug'i yopiladi. Pastki rezonatordan chiqayotgan havo bosimi ostida ovoz burmalarining egiluvchanligi hisobiga ovoz yorug'i ochiladi. Odam ovozi o'zining xususiyatlariga ko'ra ovoz tembri, kuchi va balandligi bilan farqlanadi. Balandligi ovoz burmalarining tebranish chastotasiga bog'liq. Bu esa o'z navbatda ovoz burmalarining uzunligiga va tortilishiga bog'liq. Tovush tembri asosan yuqori rezonator tuzilishining tamoyillari, ya'ni halqum bo'shlig'i, burun va burun yondosh bo'shliqlarining holatiga bog'liq bo'ladi. Tiqildoqning tekshirish usullari. Bemorning shikoyatlari. Ko'ruv, bypasslab ko'rish, bilvosita va bevosita laringoskopiya, endoskopik tekshirishlar, stroboskopiya, kompyuter tomografiya va magnitni rezonansni tomografiya. Tiqildoqni ultratovush yordamida tekshirish. Kekirtaqning klinik anatomiyasi. O'rtacha uzunligi 10-13 cm, kekirtak devori 16-20 ta gallelli yarim doiradagi tog'aylardan iborat. Bo'yin umurtqasining 7-sidan boshlab to'q ko'kragining 4-5 umurtqa sohasigacha borib, shu joyda ikkita asosiy bronxga bo'linadi. O'ng bronx nisbatan keng bo'lib, kekirtakdan 15 gradus burchak ostida boshlanadi. Uzunligi 3 cm. Chap bronx 45 gradus burchak ostidan boshlanadi. Uzunligi 5 cm. Gallelli tog'aylar o'zaro uzuqsimon bog'lamlar bilan bog'lanadi. Tolali bronxoskop. E'tiboringiz uchun rahmat.